Хабар берганимиздек, бугун ер юзи аҳолиси қизғарли астрономик ҳодиса, халқасмон қуёш тутилишига гувоҳ бўлди. Биз жонли эфир орқали мазкур ноёб ҳодиса тафсилотлари билан ўртоқлашиб бордик. Ўзбекистон фанлар академияси астрономия институти олимларининг маълум қилишича, бу тўлиқ шаклдаги халқасмон тутилиш ҳисобланиб, унинг тўлиқ фазаси қуёш юзасининг 99.4% ни ташкил қилди. Қуёш тутилиши тўлиқ фазасининг давомилиги 38 секундга тенг бўлди. Халқасмон қуёш тутилиши ҳодисаси дунёнинг турли нуқталарида жонли транслятсия қилинди. Масалан, Дубай астрономия гуруҳининг YouTube видеохостингидаги саҳифасининг ўзида Араб Корфази мамлакатларидаги ҳолат намоиш этилди. Минглаб инсонлар ушбу ноёб ҳодисани жонли кузатиш имконига эга бўлишди. Тасвирлар худди махсус кўзоинак таққандек ҳолда кўрсатилди. Гувоҳ бўлаётганингиздек, онлайн тармоқда инсонлар кўриш билан бир қаторда ўз фикрларини қолдиришган. Мамлакатимизнинг ҳам барча ҳудудида қисман қуёш тутилиши кузатилди. Quyosh tutilishi eng katta qiymatiga erishgan vaqtida respublikaning shimoli-g'arbiy hududlarida, ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida quyosh yuzasining 39%dan 50%gacha bo'lgan qismi. Buxoro, Navoiy, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo, Toshkent, Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida esa quyosh yuzasining 58%gacha bo'lgan qismi oy tomonidan to'sildi. Eslatib o'tamiz, Toshkent vaqti bilan 10:01 da boshlangan quyosh tutilishi jarayoni soat 12:51 da yakuniga yetdi. Uning maksimum fazasi esa 11:24 da kuzatildi. Shu paytda oy quyosh yuzasining 51%ini to'sdi va bu vaqtda quyoshning gorizontdan balandligi 68 darajani tashkil qildi. Toshkent shahrida esa quyosh tutilishining umumiy davomiyligi 2 soat 49 daqiqani tashkil etdi. Bugun, ya'ni 21-iyun kuni dunyoning 100dan ortiq mamlakatlarida, shuningdek yurtimizda ham noyob astronomik hodisa, ya'ni quyosh tutilishi hodisasi yuz berdi. Bu jarayon taxminan soat 10 da boshlanib, 11:15 larda uning maksimum fazasi kuzatildi. Ushbu tutilish qisman quyosh tutilishi hisoblanib, vohamizda quyosh tutilishining darajasi 63%ni tashkil etdi. Ushbu hodisaning to'liq fazasida quyosh yarim oy shaklida namoyon bo'ldi. Uni vohadoshlarimiz maxsus ko'zoynak, qoraytirilgan oyna yoki quyosh filtri o'rnatilgan durbin orqali aniq kuzatish imkoniyatiga ega bo'lishdi. 11:15 da maksimum darajasiga yetdi. 3 minut 38 39 sekund oralig'ida u maksimum darajasida turdi va keyin yana minimum darajasiga qarab harakatlandi. 12:49 gacha davom etdi, ya'ni umumiy oladigan bo'lsak 2 soat 59 minutni tashkil etadi. O'zbekiston bo'ylab Surxondaryo vohasida eng uzun quyosh tutilish jarayoni kuzatildi. To'la tutilish kuzatgan davlatlar, masalan, Hindiston, Eronni janubiy hududlari, Pokiston, Markaziy Afrika Respublikasi, Kongo Demokratik Respublikasi, Sudan mamlakatlari, Xitoyning janubiy mintaqalarida, Malayziya, Tayvan hududlarida to'la tutilish holatlari kuzatildi. Demak, mana shu chiziqqa Termiz juda yaqin joylashgan bo'lganligi uchun O'zbekistonda eng yuqori tutilish darajasi Termizda kuzatildi. Ma'lumot uchun aytib o'tamiz, ushbu noyob astronomik hodisa 18 yil 11 kunda bir marta yuz beradi. Uning umumiy davomiyligi bugun 3 soatga yaqinni tashkil etdi.